4 sentyabr səhər saat 5:52 minit ötkəndə Şərq Türkistanın Qaşqar vilayətinin Payzvat nayisidə 5.5 bal yer təvridi. Amma hazır qədər Xitay hökuməti ölgən yəki yarlanğanlar toğrusida eyniq bir məlumat bəmidi. BBC Ақпарат агентлігі yakında elan qilgan bir xabarda erki qirg'inchilik ep beriyotgan Xitoyning turmalarida tutilgan 3 millionga yetganligi taxmin qilingan uyg'urlarning ahvolini tavsiya tilga oldi. Shundoqla Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xitoylarning tutib olgan uyg'ur va qozoq qarindoshlarining hayotidan andishlanganligini alohida ta'kidladi. Washington Post gazetasining nufuzli muxbiri yaqinda 448 betlik qo'rqinch nomli kitobni nashr qildirmoqchi. Bu kitobning asosiy mazmuni Trump hukumatining ichki kabinetida ko'pchilikka maxfiy plan tuzib, Trumpning qaram o'y fikrlarini to'sib qilib, Amerika xalqini va davlat manfaatini qo'g'dab qilish edi. Xabarlarda oshkorlanishicha Suriya kimyoviy qurol ishlatib nurg'ulg'an xalqni o'ldirgandan keyin Trump Amerika davlat mudofaa ministri Mattisga Asadni yo'q qilish buyrug'i bergan. Ammo Mattis buyrug'ini olgandan keyin Katibga biz bunda qilmaymiz, texmi salmoqli bilan ish qilishimiz kerak dedi. Va 2017 yili 4 ayning 6 kuni Amerika Suriyaga havo hujumi boshladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 6-chi navbatlik turk tillik davlatlar boshliqlarining uchrash yig'ini qatnashdi. Shundoqla O'zbekistonning shimolidagi tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan Xiva shahrini rahbarlar yig'inning poytaxt qilib bekitish fikrini bildirdi.